rang tasvir dastgohli bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, tashkiliy boshqaruv, loyihaviy konstruktorlik, axborot tahliliy faoliyat. O'zbekiston Badiiy akademiyasi, Badiiy ijodkorlik uyushmasi, O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi, Madaniy meros agentligi, muzey va tasviriy san'at galereyalari, O'zbek kino milliy agentligi, davlat va nodavlat tashkilotlari, ichki va tashqi inshootlari, rang tasvir sohasida arxitektura inshootlarining interyer va eksteryerlari, ommaviy tomosha maydonlari sahnalari, filmlarni suratga olish maydonlarida rassom. Rang tasvir bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bitiruvchilar pedagogik qayta tayyorlashdan o'tgan taqdirda professional ta'lim muassasalarida ta'limning vakolatli boshqaruv organlari tomonidan aniqlanadigan umumiy kasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi.